Book blogerlik nisbatan yangi atama, qiziq yo'nalish. Ular haqida gaplashishdan avval qisqa lavha tomosha qilamiz. Kitob blogerligi bizda asosan tan olib aytishimiz kerak. Hozir 99% ko'ngilli sifatida ish yuritadi. Ya'ni book blogerlarga hech qanaqa ish haqi yoki grantlar ajratilmagan va donatlar orqali. Endi donatlar ham juda ham kam, tan olib aytishimiz kerak, juda mizerniy summa. O'zingiz bilasiz, misol uchun ijtimoiy tarmoqlarda, masalan, Instagram yoki TikTokda sifatli kontent qilishingiz uchun albatta ma'lum bir ma'noda texnik va moddiy yordam kerak bo'ladi va bu hammasi moddiyatga borib taqaladi. Oxir-oqibat mana shuni yo'nalishi tashlab ketishgan, chunki ish topish kerak, pul topish kerak. Kitob olamimizda boy, ya'ni nashriyotlarimizda ko'p. Ular imkon qadar yordam berib turishadi. Lekin reklama olish borasida baribir muammolarimiz bor. Ya'ni bizda katta summaga reklama olishimiz qiyin. TikTok AdWords bo'ldi o'tgan yillari yoki boshqa vaynerlarni har xil grantlar bilan qo'llab ham turishadi. Bilmadim, qachondir blogging borasida ham qanaqadir AdWords o'tkazilsa yoki qanaqa tanlovlar o'tkazilsa, bizaga ham yaxshi bo'lardi deb o'ylayman. Foydali bo'lgan kontentlarni xalqqa yetkazishda biz qiynalamiz. Misol uchun adabiyotlarga, zo'r-zo'r sohalarga yozadigan bo'lsak, postlar yoki qanaqadir materiallar tayyorlaydigan bo'lsak, buni promotori anchagina kam bo'ladi. Ya'ni axvat olishimiz qiyinroq. Jamiyatga foydali kontentlarni ko'proq tayyorlab berish xohlaymiz, lekin ba'zan mana shu kontentlarni qabul qiluvchi, iste'mol qiluvchi ommaga yetkazishda katta masshtabni ola olmasligimiz bu muammomiz. Bizni jar yoqasidamiz yoki qanaqadir kitob o'qimay qo'ydi yoshlar deb hisoblamayman. Yoshlar juda ham ko'p kitob o'qiyapti va qiziqishi ham juda ham kuchli. Lekin muammo shundaki, ba'zi jihatlarda, ba'zi bir sohalarda ularni qo'llab yuboradigan yoki yo'naltirib yuboradigan sifatli va sifatsiz kontentlar yoki zo'r adabiyot bilan unchalik bo'lmagan adabiyotlarni tanlashda tavsiya beradigan insonlar, kontentlar kam deb hisoblayman. Bir nechta book blogger do'stlarimiz bilan Book Talks loyihasini boshlagan edik. Bu onlayn emas, balki offlayn uchrashuv edi va aynan bir necha marotaba mana shu Book Talks loyihasini o'tkazdik va o'shanda o'ylagandikki, menimcha kitob o'qish uchun hech kim kelmasa kerak yoki kitob o'qishni sevadigan insonlarni fikrini eshitish uchun hech kim kelmasa kerak deb o'ylagan edik. Lekin har bitta uchrashuvimizda 100 dan ortiq, 200 dan ortiq yoshlar kelishdi, ko'rishdi, o'zlari ham qatnashishdi. Va hammasi juda ham iliq taassurotlar bilan bo'lishdi bizlar bilan va bizlar uchun bu katta ham natija edi. Xalq tarafidan, yoshlar tarafidan ozgina bo'lsa ham qo'llab-quvvatlov sezamiz. Qachondir kimdir qo'liga kitob olib, qaysi kitobni o'qisam ekan deb savol bilan o'ylantirayotganda, albatta mana shu paytda book blogger yoki qanaqadir inson, ziyoli inson unga yo'l ko'rsatish kerak deb hisoblayman. Va aynan book blogging xizmati o'sha paytda bilinadi.